Bismillah, assalomu alaykum. Xudo xohlasa, gazobloklarimizni yukladik. Xudo xohlasa, bizda 167 tami, 68 tami bo'ldi. Xudo xohlasa, xudo xohlasa, ikkinchi mashinamiz общий 500 ta chiqib ketyapti. Aka, bo'ldi, ketaveramizmi? Bo'ldi. Xudo xohlasa, yukimiz tayyor. O'zimiz Bag'dod tumani Qorashtol degan qishloqqa borib beryapmiz. 2000 ta zakaz qilishgan. 1,5 mingtasi borgan. Yana 500 ta ketyapti, xudo xohlasa. Mana o'zimizda ham o'zimiz gazoblokdan ko'targanmiz, ikki etajli qilib. Ha, mana sifati a'lo darajada. D 600 markali gazoblok. Bittasi 27-28 kilo chiqyapti.